odamni nima boshqalardan ajratib turadi? Hamma oddiy odam bo'lishni istaydi, ammo odatiy bo'lishni istamaydi. Oddiy odam qanday bo'ladi? Hammamiz chiroyli narsalarni ko'rishga odatlanganmiz. Odatiy mehmondorchilik, odatiy oilalar, hammadek ajoyib qizaloq. Ammo bu go'zallik ortida doim bir nima bo'ladi. Lindi ham ko'pincha hamma qatori bo'lib ko'rinardi. Lekin uning tomirda oqayotgan qonda o'zgacha xususiyat bor edi. Ba'zilar buni kayfiyat yoki shunga o'xshash holat deyshardi. Jahl. U istalgan paytda paydo bo'lishi mumkin. Mana shu xislati uni oddiy bo'lishiga yo'l qo'ymasdi. Agar odamlar Lindiga yoqmagan ish qilishsa, u o'zini qo'lga ola olmasdi. Agar u odatiy oilaning farzandi bo'lmaganida, u noodatiy qiz bo'lgan bo'lardi. Lekin uning ota-onasida ham xuddi Lindinikidek odatlar bor edi. Onasi dorilarni ichgach, doim uyqusi kelardi. Otasi esa ko'p ichib yuborganida jahliga erk berardi. Lindi aynan shuning uchun ham keraklicha mehr ololmagan, bilmaydi va hech qachon bilolmasa ham kerak. Shuning uchun ham u doim g'azablanardi. Borgan sari g'azabi kuchayaverardi, jahlini jilovlay olmay qolardi. Keyin esa uning ota-onasiga farzandlarining xastaligini ma'lum qilishdi. Shifokorlar unga nazoratning epizodik buzilishi deya tashxis qo'yishdi. U bu dunyoda xotirjam yashay olmaydi va uning atrofida hech kim xavfsiz yashay olmaydi. Shuning uchun dori topilmagunicha yolg'iz yashashiga to'g'ri keladi. Odamlardan alohida. Lindining organizmida ajralayotgan katta miqdordagi kortizol uni oddiy odamlardan ko'ra tezroq va kuchliroq qilib qo'ygan. Shu xususiyat tufayli u ba'zi manfaatdor kishilarni qiziqtirib qo'ygandi. Lindi kasalligi sabab juda asabiy bo'lib qolgan. Oddiy odamlardan ko'ra juda va juda ham tajovuzkor edi. Lindi tabiatan juda jahldor edi. Agar asabiga tegishsa, aniq portlardi. O'zini boshqara olmasligi tufayli u hech kimga kerak emasdi. Mana shunday qilib, u tadqiqot quyonchasiga aylandi. Natijalar esa turlicha bo'lardi. Shifokorlar uning o'zgacha xususiyatlari harbiylarga qo'l keladi degan fikrga kelishdi. Balki qo'l kelmas. Tinch qo'y uni. To'xta dedimmi, demak to'xta. Ular shunday mehribon va g'amxo'r edilarki, bunday munosabat yordam bermaganiga hayron bo'lmasa ham bo'lardi. Davolashning bu usuli aksincha vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Ular qizaloqni g'azabini nazorat qilishmoqchi bo'lishdi. Ish uni qamrab qo'yib, kalitni dengizga otib yuborishgacha borayotgandi. Lindi yolg'iz qoldi. Butunlay. Keyin esa o'zgarishlar aniqlandi. U ham oddiy odamga aylanishiga imkon tug'ildi. Uni juda shafqatsizlarcha davolay boshlashdi. Lekin davo usuli samarali chiqdi. G'azablangan sohib Jamol.
Bu kulgulik u axir. 5 daqiqadan beri kutyapman. Nahotki kalitimni topish shunchalik qiyin bo'lsa. Bilaman, bilaman, lekin menga 1 daqiqa bering iltimos. Seni vazifang ahmoq bo'lishmi deyman? Bilaman, kechiring janob. Bu yerda millionta kalit bor. Sen hatto kalit topishga ham yaramaysan. Keltingiz mana shuni? Ha, shu meniki. Ahmoq kalla. Hay, bu meni mashina. Menimcha nimanidir unutdingiz. Nimani? Muomilani. Kalitingiz mana shuni? Ha, shu meniki, ahmoq kalla. Davolansa ham odam bo'lmaydi. Justin. Salom, men Lindiman. Salom. Rostini aytsam, ketishim kerak. Uchrashuv yomon fikr emas deb o'ylagandim, lekin fikrimdan qaytdim. Ammo hech nima demay kelmay qo'ya qolishim yaxshi emas. Bilasizmi, eng kulgilisi hayotimda bundan ham battar uchrashuvlarim bo'lgan. Ha, rostdan afsusdaman. Gerpes, xlamidios va so'gallar. Xo'sh. Uchrashuvga kelgan qiz barcha kasalliklarni sanab o'tgandi. Haliga bu bunisini kutmagandim. Ha, lekin odamlarda so'gal ko'p bo'ladi. Sizda ham o'xshamagan uchrashuvlar bo'lganmi? Mendami? Yo'q, men uchrashuvga ko'p chiqmayman. Yo'q. Chunki uchrashuv boshlanishidan oldin ketib qolasiz, shundaymi? Yo'q, bu eng yomon emas. Odatda men umuman kelmayman. Nimaga? Odamlarni yoqtirmayman. Qanday odamlarni? Bilmayman. Og'zini to'ldirib gapiradiganlar, chapillatib ovqatlanadiganlar, ichib oladiganlar, jinsi bilan shippa kiyib oladigan erkaklar. Shularni yoqtirmayman. Umuman. Juda sekin yuradigan odamlarni ham. Ha, ularni ham. Xayrli kun tilaganlarni. Ha, xayrli kuningiz o'zingizga buyursin. Liftda gapiradigan odamlarni. Ha, dahshat. Hammasidan ham yomoni liftda kuylaydiganlar. Liftda kuylaysizmi? Sizcha kuylaysizmi? Yo'q, men angliyalikman. Biz buyurtma berishga tayyormisiz? Men ketyapman. Uni esa bilmadim. Janob, agar xonim ketsa, stolni bo'shatishingizga to'g'ri keladi. Ha, yaxshi. Hozirning o'zida. Mayli, mayli. Men shunchaki tovuq yesam ham bo'ladi. Menga esa baliq, kadir, yong'og'isiz. Biz mahsulotlarni almashtirmaymiz. Iltimos, meni allergiyam bor, shuning uchun. Restoran qoidasi shunday. Mayli, unda pasta bera qoling. Pastani qaylasi ham yong'oqli. To'qmolangan go'shtchi. Xandon pistasi bor. Jinursan, balki o'zingiz bironi men taklif qilarsiz. Men bilan bunday ohangda gaplashmang. Men muloyim gapiryapman. Yo'q, janob. Xonimda yaxshi taassurot uyg'otishimga xalal beryapsiz tovuqqa. Nima deysiz? Xo'sh, nima deysiz? Albatta. Rahmat. Biror nima kerak bo'lsa aytarsiz. Rahmat. Bilasizmi, agar shu pichoqni unga sanchiganingizda qarshilik qilmasdim. Hojatxonaga borishim kerak. Yaxshi. Tezda qaytaman. U hozirgina xotiniga boshqa ayolni sevishini aytibdi. Bir kampirni tish protezis bifshtekskga tiqilib qolibdi. Meni stolimdagi ilk uchrashuvga chiqqanlarni ko'rganing deydi. Erkakni joyiga o'tkazib qo'ydim. U esa yig'lab yuboray dedi. Qarshisidagi ayol esa ko'zlarini pirpiratib indamay o'tirdi. Biroq noqulay bo'ldiki, mijozlar bilan gaplashish qiziq bo'lmay qolgan. Bu nogiron shouga o'xshab ketyapti. Taomnomadagi barcha mahsulotlarga allergiyasi bormish. Shunchalar jirkanchlikki. Tushunaman. Baxtsiz odam. Keyinroq qo'ng'iroq qiladi.
Oho, bu qo'g'irchoqqa bir qaranga. U ishlamayapti. Mayli, uni sozlab ber. Balki ko'nikib qolgandirsan. Kechamda. Bu zamonaviy avangard moslama. Yaxshi, o'limingdan keyin Nobel mukofoti berishadi. Qo'rqityapsanmi? Sozlay olasanmi, yo'qmi? Ha. Yaxshi. Ushla. Buni ishdan chiqargan bo'lsang, demak qattiq jahling chiqibdi-da. Kortizol miqdori oshib ketyapti. Shuning uchun doim g'azablanyapman. Judayam. O'zingni oqlash uchun doim gormonlarni ayblayverishing yaxshi emas. Sinovimiz yaxshi natija bermabdi-da. Agar u odamlar orasida hech kimni burnini sindirmay yashashimga yordam berish kerakligini inobatga olsak, ish bermadi. Hech nima qila olmadi. Qo'limdan kelmadi. Uni yomon urdingmi? Unga tirnog'imni ham tekkizmadim. Unda kimni urding? Ofitsiant qizni. Menga qara, nima farqi bor? Matoxing ishlamayapti. Lindi, bu dori emas. Senga aytgandim. Muammoni hal qilishni yagona chorasi o'tmishingni qabul qilishing kerak. Hammasini aytib berganman-ku. Lekin o'tmish haqida gapirish bilan uni qabul qilish o'rtasida katta farq bor. Xavo, yetishmayaptimi? Qon aylanishini yaxshilayapman. Yaxshi. Ushla. Quvvatini biroz oshirib beraman. Buni oddiy odam ko'tara olmaydi. Menga tupurgansan. Men shunchaki tadqiqotingman. Agar tupurganimda butun hayotimni bag'ishlagan ishimni xavf ostiga qo'yarmidim? O'sha yigit senga yoqishini tan ol. Yo'q, yoqmaydi. Mayli. O'tgan kecha mana bu qurilmang ishlamasligini isbotladi. Mendan nima istaysan? Senga zuluk qo'yishimni kutyapsan yoki miyingni ochib iblisni chiqarib yuboraymi? Peshob ichishga majbur qilayimmi? Buni sinab ko'rganman. Bu juda jirkanchku. Muammoning asosiy sababi yaqin odamlaring bilan o'rtangizdagi munosabatlarga borib taqaladi. Bilib qo'y, eng muhimi mana shunda. Denis, meni doktor Freyd davolay olmadi. Shunchaki uni ham sinab ko'rganman. O'sha yigit yoqar ekan, u bilan do'stlashib ko'r. Daf bo'l. Men muhabbat haqida gapirdim. Hech kim bilan do'stlashishni istamayman. Oxir-oqibat ishini sindirishimni ikkimiz ham yaxshi bilamiz. Balki unday bo'lmas. Sendagi hissiyotlarni yo'qotgan yigitdan nega qochib yurganingni tushunmayapman. Bo'ldi, men ketyapman. Asabimga tegyapsan. Rahmat. Ko'rishamiz. Intizorlik bilan kutaman. Hayot bu munosabat. Qo'ng'iroq qil. Hayotda o'zingga egalik qil. Ko'rinishing chak emas. Katta rahmat. Yomon emas-a? Ha. Tomon ketgan ofitsiant qiz ham yo'q. Yo'q. Qo'ng'iroq qilganingdan xursandman. Ikkinchi marta shunday sohibjamolni xavsalasini pir qilgim kelmadi. Xo'sh, biror bir rejang bormi? Bilmayman. Hammasi bir bechora hisobchiga qanday munosabat ekanligiga bog'liq. Bir nima deya olmayman. Qayerda ishlaysan? Xususiy kompaniyada Barri ismli yigitni qo'lida ishlayman. Sen nima ish qilasan? Avvallari xavfsizlik xizmatida ishlardim. Ha, demak, kishanli yigitlar bilan til topisha olarkansan-da, shundaymi? Jinoyatchilar bilan emas, ko'rimsiz barda barzangi bo'lib ishlaganman. Barzangi emassan-ku. Nima qildi? Necha kilosan o'zi? Gap og'irlikda emas, Justin. Yo'g'e. Nimalarni eshitgansan bilmayman. Unda nimada? Muhimi boshqa narsa: tezlik, bardosh, qo'rqmaslik va hokazolar. Tushunarli. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Aqldan ozganmisan? Hozirgi kunda yangi ish izlayapman. Haydab yuborishdimi? Ha, lekin men aybdor emasman. Balki bu men aybim bilan bo'lgandir, bilmayman. Lekin ko'nglimga o'tirmadi. Shunaqami? Ko'ngling nimani istaydi? Menga suratlar yoqadi. Yo'g'e, nimalarni suratga olasan? Odatda bechora hisobchilarni. Shunchaki odamlar o'z hayoti bilan band bo'lishadi. Ba'zan ularni telefonimda suratga olaman va menga bu yoqadi. Paparatsiyaga o'xshab ketar ekan. Doim ham bunday qilmayman.
Menga qara. Zerkarli bo'lib ko'rinsam, unda uzr, xo'pmi? Uzr so'raganing uchun rahmat. Rostdan juda ham zerikkanman. Senga yordam bera olmayman. Bir ish qilishing mumkin. Xo'sh, nima ekan? Xayrli tong. Xayrli kun desang to'g'riroq bo'ladi. Yoqim toygina bo'lib uxlab yotganing uchun uyg'otishni istamadim. Bunday gaplarni eshitishga o'rganmaganman. Ha, juda ham yoqim toysan. Sergaklikni yo'qotganingda. Uying g'alati ekan. Yaxshi ma'noda g'alati deyapman. Nega plastik idish tovoqdan foydalanasan? Yaqinda ko'chib keldingmi deyman? Yo'q, shunchaki idishlarni yuvishni yoqtirmayman. Mayli. Eng qadrli odamim bo'lganing uchun senga sovg'am bor. Buni qarang. Shunchalik qadrdon bo'lib qoldimmi? Ha. Voy, xudoyim. Yo'q, oshirib yubording. Kechamda. Ey xudo. Senga yoqdimi? Aql bovar qilmaydi, rahmat. Kechagiga kelsak, avval hech qachon bunday qilmaganman. Hech qachon. Yo'q. Yo'q, hech qachon. Mayli, tan olganingdan xursandman. Sirli tomonlaring ko'p ekan. Ikkimiz uchun bir saboq bo'ldi, shekilli. Balki bir-birimizni yaxshiroq bilib olganimizdan keyin o'zing haqingda gapirib berarsan. Ha. Bilasanmi, xijolat bo'lmasliging kerak. Yo'q, aytaveraman. Bu yangi davo muolajasi. Bo'lib qolmasang kerak-a? Yo'q, yo'q. Omadim kelganini qarang. Bir necha kun hayot qolgan dunyodagi eng ajoyib ayolni uchratibman. Yo'q, meni dardim. O'zimni boshqara olmayman. Bu moslama o'zimni nazorat qilishga yordam beradi. Turieta sindromiga o'xshashmi? Yo'q. Dardim undan da og'ir, hatto xavfliroq. Judayam. Yaxshi. Meditatsiya yoki shunga o'xshash muolajalarni sinab ko'rmaganmisan? Ha, sinab ko'rganman. Yoga. Dorilar. Sportning ekstremal turi. Bilasanmi, ko'p narsani sinab ko'rdim. Kerakmas odatlar orttirdim xolos. Faqat mana shu matohgina yordam beryapti. Senda hech qanday yomonlikni ko'rmayapman. Yo'q, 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 ishga ketishim kerak. Kasal bo'lib qoldim-di? Yo'q, ayta olmayman. Bari boshimni oladi. Ha, unda bora qol. Boshing joyida qolgani ma'qul, kerak bo'ladi. Boshqa mijozimni oldidaman desang-chi? O'zi bittagina mijozim bor, ajoyibligim uchun pul to'laydi. Kechki payt meniki kel. Xo'p, men taom tayyorlab beraman. Men haqiqiy ninjaman, bas kelish qiyin. Xudoyim. Tinchlan, tinchlan. Nima? Hammasi yaxshi, o'zingni bos. Erta kelibsan. Ha, seni ko'rgim keldi. Nega? Chunki sen dahosan. Kalboshli buyuk daho. Men davolandim. Ovlan uchrashdingmi? Hissiyotlarim jo'sh urdi. Lekin oyog'ini sindirmadim, yuzini bejamadim, shapaloq ham urmadim, lekin yengil urib qo'ydim. Lekin bu shunday ajoyib bo'ldiki, romantika va ehtiroslar. Oldinga siljibmiz. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Bu ajoyib-ku. Menga qara, simli nimchangni yechdim. Yana bir kundan keyin kerak ham bo'lmaydi. Juda ajoyib. Lekin bu vaqtinchalik, ey Fariya. U xayolimdan ketmayapti. Uni qo'li, uning yuzi, uni sochlari hammasi benuqson. Senga kechani o'zida yoqinroq qilmoqchi edim. Unga musht tushirish istagi ham g'oyib bo'lib qoldi. Hissiyotlarimni bosdim. Shunaqa qildim. Yo'q. Hech qachon bunday bo'lmagandi. O'zimni qo'lga olaldim. Ha, zo'r. Bunday qilishingga ishonmasdim. Bugun men uchun taom pishiradi. O'ysang-chi. Baliqli. Baliqli? Lekin baliqni yoqtirmaysan. Ha, lekin odam o'zgaradi. Men ham o'zgardim. Xo'p, shunday deylik. Kel shu haqda gaplashamiz. Bu zerikarli va kerakmas. Buni nishonlamoqchiman. Biror shishang yo'qmi ochishga? Yo'q, hozir soat endi 10 bo'ldi.
Tushundim. Sendan ulfa chiqmaydi. Ha, men ulfatingman, ruhshunosingman. Men axiri muhabbat haqida gaplashmoqchiman. Quvonganingda sakrashing kerak edi. Unda xushat yo'q. Menga qara, o'tirib ol. Yo'q, menga seansning keragi yo'q. Kerak. Hozir maniakal bosqichdasan, sendan xavotir olyapman. Xavotir olma. Men olaman, albatta xavotir. Seni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Bo'pti, xayr. Alo. Justin? Yo'q, detektiv Vikarsman. Qotillik yuz berdi. Nega buni qotillik deb o'ylayapsiz? Uning jasadini boshiga otilgan ikkita o'q bilan axlatxonadan topdik. Anchadan beri uchrasharmidingiz? Bugun 3-uchinchi uchrashuvimiz bo'lish kerak edi. U menga kechki ovqat tayyorlab bermoqchi edi. Baliqli. Lososlimi? Paltusli. Uning oilasini, hamkasblarini taniysizmi? Yo'q, men faqat uni hisobchiligini bilaman. U buxgalter bo'lib ishlardi. Lekin u birgina odamga ishlardi. Qandaydir Barri ismli yigitga. Qotilni albatta topamiz. Quchog'ini pichoqqa to'ldirmang. Statistika bo'yicha umid ham qilib bo'lmaydi. Shunchaki qo'limizdan kelganini qilamiz, deyapman. Odamlarga haqiqat kerak. Odamlarga umid kerak. Uni ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, faqat oila a'zolariga mumkin. Uni oilasi bilan gaplashsam bo'ladimi? Biz ularni topa olmaymiz. Demak, hech kim qarshi bo'lmaydi. Bo'ladi, bu qonunga zid. U qonunga amal qiladi, menga qarang, sizga ham dardimiz albatta. Do'stingiz xavfli ishga aralashib qolgan ko'rinadi. Bir necha o'qdan qochib qolgan. Xullas, biror nimani eslasangiz bizga albatta qo'ng'iroq qiling. Rahmat. Bu nimasi? Uch kunlikka tushib qoldi. O'zini yeb qo'yibdi, tasalli bermoqchi bo'ldim. Menimcha jahli chiqyapti. Bunday deb o'ylamayman. Shuning uchun senga yoqib qolganda, senga tajovuzkor ayollar yoqadi. Seni ahmoqona yuzingga qarab kulgisi keldi menimcha. Men katta va kuchli politsiyachiman. Seni bag'rimga bosib, chilparchin ko'nglingga tasalli berishga ijozat ber. Ko'ngliga tasalli berishni istamayman. Dorini olib kelaman. O'zingni o'ldirishni bas qil. Lindi, Lindi. Sendan qo'rqmayman. Lindi. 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 Qanu. Qo'lingda.
O'zingni qanday his qilyapsan? Shu qo'llarim bilan boshingni yorgim kelyapti. Justin ruhi orom olsin. O'zlarini go'yo bu muhim ishmasdek tutishdi. Kim? Politsiya. Ular haqida o'ylamayman. Bordi, qatin o'zingga qarat. Tabiiyki, bunda xo'jayinining qo'li bor. Shunday deb o'ylashyapti. Menimcha ular haq, to'g'rimi? Uning faqatgina bitta mijozi bor edi. Ular bu ishni hal qilishadi. Hech narsa qila olmaydi. Buni kim qilganini bilishim kerak. Justinni xo'jayini bilan gaplashishim shart. Shunchaki dam olishing kerak. Balki seni bo'g'ib qo'yishim kerakdir, a? Buni qilgan maxluqlarni topaman. Agar shu yo'ldan borsang, hech qachon sog'aymaysan, bilib qo'y. Jinurs. Nima, kimnidir o'ldirging kelyaptimi? Haq gapni aytding. Shoshma, senga aytishim kerakki, kimdir yig'layapti, kimdir uchadi, kimdir bemani she'rlar yozadi, men esa alamimni odamlardan olaman. Kimgadir foydasi bo'lar. Vickers. Salom, detektiv Vickers. Siz bilan gaplashishim kerak. Menimcha bir nimani bilaman, ammo qo'rqayapman. Menikiga kela olasizmi? Ha, hoziroq boramiz. Alo. Salom, Lindi. Men detektiv Vickersman. Lindi? Salom, detektiv. Jahlingiz chiqyapti? Nega dalillarni o'g'irladingiz? Chunki nima bo'lganini bilishni istayman. Bu mening vazifam. Xo'sh, uddalayapsizmi? Sizni topdim-ku. Nima? Hamkasbim sizni hibsga olmoqchi. Tergovga to'sqinlik qilish, dalillarni o'g'irlash va yana bir talay ayblovlar bilan u aytganini qiladiganlardan. Men esa o'z xohishingiz bilan kelib, hammasiga oydinlik kiritishingiz tarafdoriman. Hibsga olmaymiz. U hozir oldingizga ketyapti. Jinursin, qayerdasiz? Oldida, mashinada. U otmaydimi ishqilib? Yo'q, albatta yo'q. Joyingdan qimirlama. Lekin aniq ayta olmayman. Xullas gap bunday. Qo'lingni ko'tarasan, men kishanlayman va idoraga olib ketaman. O'sha yerda gaplashamiz. Qani bo'la qol. A, meni rejam boshqacha bo'lsa-chi? Otib o'ldiraman. Keyinchi, do'stingni qotilini topish o'rniga hisobot uchun bir talay vaqtingni ketkazaman. U do'stim bo'lib ulgurmagandi. Shaxsiy muammolaring bormi? Endigina tanishgandik. Hozirgi zamonda yaxshi yigit topish qiyin. Sen esa omading keldi. Oqibatda baq boshiga ikkita o'q kiritildi. Hamkasbing ajoyib ekan, Vickers. Salom, Nevin. Bu nimasi? Meni mazah qilyapsizmi? Telefonni menga ber. Qotillikda gumon qilinayotgan odamga qo'ng'iroq qildingmi?
kechir. Kayfiyatim yo'q edi. To'xta. Men uni o'ldirmadim. Yaramas. Alo. Salom, detektiv. Lenji hammasi joydami? Nevin qalay? Hozir biroz band edim. Nima bilan bandsiz? Mexanik mashinani haydashni eslayapman. Nima? Ahmoq yaramas. Jinursan tanish ovoz kelyapti. Bu McLaren 600 Spider. Bu mashina. U juda tez kelyapti. Sen hali ham o'sha alvasti bilan gaplashyapsanmi? Jinursan, yursang-chi. Haydashni qayerda o'qitishgan? Unga yetib olish niyatim bormi? Shu bilan ketyapti. Ketimdan qo'yganingiz uchun diqqatimni jamlay olmayapman. Jinursan. Bas qil, Lenji. Xayriyat, buni o'rganib oldim. Qurib ketsin, orqaga ekan-ku. Jinursan. Lenji go'shayini qo'yib qo'ymang, sizga yordam bermoqchiman. Kechirasiz. Diqqatimni jamlashim kerak. Ko'p narsani unutgan ekanman. Yo'q, shoshmay turing. Shundan keyin bilganingizni qilishingiz mumkin. Iltimos. Har doimgidek. Lenji. Jinursan. Qani u? Taptam. Sizga yordam bermoqchiman. Kimnidir o'ldirib qo'ymang. Agar Justinni qotilligida men aybdor deb hisoblasangiz, men o'ylagandan biz bunday deb o'ylamayapmiz. O'zing uchun javob ber. Mumkinmas. Qutulib ketishiga yo'l qo'yma. Yaxshi, yaxshi. Agar isyon sababi aniqlanmasa, keyin qancha zombilarni o'ldirish kerakligini xudo biladi. Nurli qilish barcha muammolarni hal qiladi. Biz haqiqiy ssenariyni topdik. Ha, haqiqiy zombilar qiyomat qoyima. Buni ustiga bu yerda nurli qilishning quvvatini, diatom elementini to'ldirish imkoni yo'q ekan. Diatom elementlarning quvvati tiklanadi. Bu yerda boshlig'ingiz kim? Men ish boshqaruvchiman. Agar boshqaruvchi bo'lsangiz, siz bilan gaplashishga vaqtim yo'q. Menga nima qilayotganini biladigan odam kerak. Bu yerda eng zo'r yo'l boshlovchi kim? Andy, Andy. Andy. Nima kerak? Kirish so'zini unutib qo'ydingizmi? Yo'q. Meni sevgan insonimni o'ldirib ketishibdi. Uni telefonini politsiyadan o'g'irlab oldim. Endi qotilni topishim kerak. Politsiyadan oldim. Burdalab tashlashim uchun. Ha, so'rsiz. Xullas, tayyor. Chekemas. Usta ekansan. Albatta,
Bu yerde hiç narsa yok. Nima? Sevganing giyohvand urush bo'lganmi? Yo'q, u hisobchi. Lekin hali yaqinmasdik. Nima desam ekan, tushunyapsizmi? Ha, tushundim. Tushunmadim. Nima deb ming'illading, Dak? Kechirasan. Oxirgi qo'ng'iroq shahar markazidagi tashlandiq binoda bo'lgan. Noaniq. Bu nima degani? Bilmayman. Hozir bu bino kimga tegishli ekanini aniqlaymiz. Barry Kaspersky. Oho, FBR ma'lumotiga ko'ra u qurol savdosi bilan shug'ullanuvchilar bilan bog'liq ekan. Nima? Bu o'sha-ku. Qancha berishim kerak? Menimcha puling yetmaydi. Rahmat. Bo'lgandayam hammasini gaplashib hal qilsa bo'ladi. Pullar? Pul tikish haqida bilasanmi? Pul tikishga kech bo'ldimi? Qonga belanib ketibsan-ku. Sen chap tomondagi zarbani o'tkazib yubording. Nima bo'lyapti? Oh, sen Barisan-ku. Shunaqami? Bu yerda seni hurmat qilishadi shekilli-a? Nima kerak senga? Sendan hisobchingga qilgan qo'ng'iroqlaring haqida so'ramoqchi edim. Qo'lingda ishlardi-ku. Uni sen o'ldirdingmi? Kimsan? Politsiya mı? Federal mı? Yok, sevgilisiman. Yani iki marta uchrashganmiz. Lekin bilasanmi? Undan umidim katta edi. Tushundingmi? Hisobchini men o'ldirmadim. Lekin kim o'ldirganini bilasan? Balki. Juda soz. Aytsang, meni kattagina bosh og'riqdan qutqargan bo'larding. Yoqimtoy ekansan. Lekin aytaman deganim yo'q. Rostdanmi? Yana hammani burnini pachoq qilib boshini yorishim kerakmi? Nima bo'lsa bo'lar. Bunday qilamiz. Men uchta kuchli yigitlaringa bas kelaman. Sen esa menga ismini aytasan. Qiziqtirib qo'yding. Sen, sen va sen. Lekin galma-gal emas. Hammasi birdaniga. Tavakkal qiladiganlarni yo'qtiraman. Xo'p, bu yerda qanday qoidalar? Hech qanday qoida yo'q. Juda soz. Ajoyib. Madem geldi. Yeter. Jang tugadi. Hammangiz yo'qoling. Menga bergan va'dangda turmasang ketmayman. Qarshimasmisan? Jangdan keyin chanqab ketdim. Yana o'sha gap. Jastinni kim o'ldirganini aytishing kerak. U odamlar meni qo'limda ishlaydi. Ular meni hurmat qilishadi. Menga ishonishadi. Men so'zimda turmaganim uchun ham ishonadi. Bunday ishlarni
Men sir saqlashga odatlanganman. Haqiqat shundaki, hamma narsa bitta, faqat bittagina faktga asoslangan. Gap shundaki, men hech qachon va'damni ustidan chiqmaganman. Shuning uchun meni kechirasan, kostyumimni kir qilgim kelmayapti. Ey xudoyim, nega qarib qo'yilmagan chollar ayollarni qadriga yetishmaydi? Rangingiz o'zgarib ketyapti. Nima desam ekan, buqa qoni yo sharob rangimi? Ahmoq qiz, aqldan ozibsan. Ha, shoshganimda shunday bo'ladi. Lekin bilasizmi, hozir negadir shoshkim kelmayapti. Astagina qiynab o'lishingizni ko'rmoqchiman. Xullas, uni kim o'ldirdi? Bilmayman. Ahmoq bo'lma. Garold Faisal. Garold Faisal kim? Ha, u mening xo'jayinim. Hisobchisini o'ldirib nima qiladi? Balki unga qarshi bir nimasi bo'lgandirdi. Bilasanmi, hatto hokimiyat Faizlga tegishga qo'rqadi. Nahotki shunchalik ahmoq bo'lsang. Bilasanmi, men shunchalik ahmoqman. Mazali ekanmi? Ma'lumotlarni tekshirish natijasi keldi. Dugonangni ko'ngli shafqatsizlikni tusar ekan. Zo'ravonlik va do'pposlash holatlari ko'p. Ish joyi haqida ma'lumotlarga qara, hammasi maxfiylashtirilgan. Xullas, u tajovuzkorlikka moyil va o'zini nazorat qila olmaydi. Do'stini boshidan darcha ochganiga ishonaman. Umid qilaman, bo'lmasa navbatdagisi sensan. U asabiy bo'lishi mumkin, lekin qotil emas. Protokolga amal qilmasa shunaqa bo'ladi. Ba'zan teran fikr protokoldan to'g'riroq bo'ladi. Ha, ya. Lekin men o'zim qaror qabul qilishni ma'qul ko'raman. Men endi nima yeyman? Qo'shnixonadagi yaradorda u bu narsa bormikan, ko'rib kelaman. Doim g'amxo'rlik qiladi, rahmat hamkasb. O, lateksga allergiyangiz bormi? Bu yomon emas. O, peshobingiz yaxshi ekan, omadingiz kelibdi. O'ra bo'lmang. Men qochib ketsam, ketimdan qulashga to'g'ri keladi. Ushlang, gul olib kelayotgandim, lekin liftdagi ayolga berib yubordim. Unda qandaydir qo'rqinchli kasallik topishibdi, yig'laganiga qarab tura olmadim. Noqulay bo'ldi, sizni eson-omon ko'rib turganda xursandman. Ogohlantirganingiz uchun rahmat. Ogohlantirganim yo'q, to'g'ri yo'lga solmoqchi bo'ldim. Imkon berganingiz uchun rahmat. Quloq soling, Justinni kim o'ldirganini aniqladim. Kim ekan? Garold Faisal. Dalillaringiz bormi? Siz dalillarga befarq odam emassiz, albatta. U haqida nimalarni bilasiz? Xo'sh aytding. Katta obro'ga ega milliarder, ko'pkini noqonuniy ishlarga aralashgan, lekin unga tegi bo'lmaydi. Oh, men esa tegaman. Juda yaqinlashib tegaman, lekin meni tekkanim unga yoqmasligi aniq. Uni qayerdan topsam bo'ladi? Nega bunday qilyapsiz? Nega o'sha Justinni deb hayotingizni xavfga qo'yyapsiz? Ha, biz endigina uchrashishni boshlagandik. Uni yaxshi tanimasdim. U tushib qolgan botqoq haqida umuman tasavvurga ham ega bo'lmagandim. Lekin u yaxshi odamligini bilardim. U bunday o'limga loyiq emas. Hech kim loyiq emas. Yo'q. Ba'zi odamlardan qochib ketkim kelardi. Ba'zilarini barmog'ini sindirishni istardim. U esa u yaxshi odam edi. Rostdan yaxshi edi. Dunyoda yaxshi yigitlar ko'p. Ha? Lekin ular mendan qo'rqishadi-da. U esa menga baliq pishirib bermoqchi edi. Imperium binosi, shahar markazida. Rahmat sizga. Sizni u yerga qo'yib yubora olmayman. Lekin meni to'xtata ham olmaysiz. Lekin men to'xtataman. To'xta! Hey, sekinroq! Hoziroq ortingga qayt!
Jim bo'l. Joyingda tur. Qimirlama, nafas olma, xayolingga ham kelmasin. Qo'y sen-chi, bunday qila olmaysan. Indamay otib tashlayman. To'pponchangni yig'ishtir. Bo'la qol. Nega qo'yar ekanman? Tayyor turishingni istayman. Nimaga tayyor turishim kerak? Mana bunga. Ushla. To'xta. Bunday qilma. Qila ko'rma. Rostdanmi? Senga ishonaman. Qanday yordamim kerak? Garold Feysel. Bu yerda bunday ismli odam yo'q. Yaxshi. Agar qayerga borishimni ko'rsatib yuborsang, joning og'rimaydi. Xayrli kech. Biror yordamim kerakmi? Janob Zilakura, bu ayol Janob Feyselni so'rayapti. Shuningdek, do'q qilyapti. Sen bo'shatilding. Nima uchun? Muomlangni deb, xonim. Marhamat, bu yerga. Bechora bolaga qiyin bo'ldi. Qiziq, katta odamlar yuqori qavatda o'tiradi deb o'ylarkanman. Xuddi shunday. Yelka asab tolalariga urilgan aniq zarba bo'ldi. Siz xavfsizlik xizmatidan bo'lsangiz kerak. Bu rasvo bo'lgan uchrashuv emas albatta. Xavfsizlik boshlig'i, sizchi? Hojatxonaga bormasam bo'lmaydi. Kegunimcha 4 ta Red Bull ichgandim. Mana bu teshiklar shuning uchunmi? Mana bu nima? Ana uni olib qo'yganingiz yomon bo'pti, u menga kerak. Nega? Yuragim yaxshi emas. Xullas, endi bu meniki bo'ldi. Nega keldingiz? Xo'jayiningizni ko'rgim kelyapti. Qanday masala bo'yicha? U Justinni o'ldirdi. Qanaqa Justinni? Hisobchisini. Justinni o'ldirib, nima qiladi u? Bilmadim, hujjatlarni soxtalashtiradigan zerikarli hisobchi yoki qurollar savdosi bilan shug'ullanuvchi shubhali shaxsni negadir o'ldirib, axlatxonaga tashlab ketishdi. Balki unda jiddiy ishlarni ochib tashlaydigan dalillar bo'lgandir. Barri menga hammasini aytib berdi. Ishonaver. Marhumni qarindoshimisiz? Yo'q, men uni biz birga tushunarli. Rostanmi? Yo'q. Tushunishni istamayman ham. Bu xonadan tinchgina chiqib ketishingizga imkon beraman, maylimi? Agar rozi bo'lmasan-chi? Poldagi teshiklar nima uchun kerakligini tushunib olasiz. Mana bularingizni ham olib qolaman. Nimcham. Menga nimcham kerak.
bezovta qilganim uchun uzr. Mehmon kelgandi, ayol kishi. O'ziga xos xonim. Eshikni ochib meni qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring deyapman. Xonim, qo'pollik qilmoqchi emasman, lekin sizni uyingizga olib borib qo'yishim kerak. Och eshikni deyapman senga. U hisobchi haqida so'radi. Nima gap? Meni hoziroq qo'yib yuboring. Xonim. Qo'yib yubor dedim. Qo'yib yubor. Uni bu yerga kelganidan kim xabardorligini bilmadim. Shuning uchun qo'yib yubordim. Baribir meni bezovta qilding. Kechirasiz, meni kechiring. Noma'lum o'zgarishga o'xshaydi. Bilasanmi? Noma'lum o'zgarishlarni yomon ko'raman. Uni bir yo'li qil. Iltimos, menga yordam ber. Jin ursin. Bu yerda nima qilyapsan? Moslamamni yo'qotib qo'ydim. Boshqasi bormi? Menga juda ham kerak, iltimos. Chiroqqa nima bo'ldi? Agar ahvolim yomonlashsa, kelasimni og'zimga solmoqchi edim, shuning uchun. Bunday qilma. Shunchaki. Rahmat. Qari tulki filmini ko'rganmisan? Ha, eski film-ku. Men esa ko'rmaganman, lekin nima bilan tugashini bilaman. Agar men biror nima qilmoqchi bo'lsam, meni albatta otib tashla. Agar shunday qilsam, mana u odamni tinch qo'yasanmi? Yo'q. Lekin begunoh odamlar zarar ko'rmaydi deb va'da beraman. Yaxshi. Xitoy taomidan yeysanmi? Tovuq, gumbal ham bor. Yana nordongini bir nima. Keyin tuxumli ruletlar ham. Ovqatlanib olishing kerak. Qovurilgan guruch bilan krevetkalarga tegma. O, meniki. Moslamani olib kelaman. Xudoyim, bu yerda nima qilyapsiz? Politsiyadan yashirinyapman, sizchi? Nima qilyapsiz? Politsiyalarning odatiy vazifasini bajarib, eshigim tagida o'tiribsiz. Men o'z vazifamni bajaryapman. Yana bitta katta giyohvand furushni qo'lga olibsiz-da. Maktab jonivorini qo'yib yuborgan uchun uni darsdan haydab uyiga yuborishibdi. Sichqoncha nima? Quyonni. Men qarang. Shifoxonada g'alati odamlar ko'p ekan. Ular sizga o'xshab ketadigan aqldan ozgan ayol do'poslaganini aytishyapti. Nima? Qo'ysangizchi. Rostdan o'xshar ekanmi? Meni shunday qilishimga ishonasizmi? Meni ahmoq qilmang, Lindi.
Mayli, mana buni saqlab turishingizni iltimos qilaman. Sizga dalillarni bermayman. Sizdan buni so'rayotganim yo'q. Men qarang, hozir taslim bo'lishingizga imkon beryapman. Xo'p, xuddi shunday qilaman, ammo hozir emas. Yo, siz tushunmayapsiz. Faizal oddiygina bezor emas. U sizni izlaydi, topib o'ldiradi. To'g'ri, bunga urinib ko'rgan shekilli, kimdir uyimga kirdi. Ha, shunaqa. Endi bu sizning ishingiz emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu juda ham yomon fikr. Faqat kishanlar emas, xo'pmi? Bo'lmasa jahlim chiqib, o'zimni ushlab tura olmayman va kimnidir mayib qilib qo'yaman. Mana bu uskuna meni tok bilan urib, o'zimni qo'lga olishimga yordam beradi. Lekin rostan ham sizga yoki boshqaga ozor berishni istamayman. Bunday qilasiz deb o'ylamayman. Yo'q. Yo'q. U bilan meni yolg'iz qoldirgan bo'larmidingiz? Albatta. Bo'lmagan gap. Unga ziyon yetkazasiz deb o'ylamayman. Ishonchingiz komilmi? Bu matoh qanday ishlaydi? Xo'sh. Nima qilyapsiz? Mana. Xo'p, bu nimadan daraligini bilasizmi? Siz o'ylagandan ham yomonroq ahvolga tushdingiz. Yo'q, bu boshqalardan ko'ra o'zingizga ko'proq ziyon qilishingizni bildiradi. Nevin, ayol bo'lganingiz uchun sizga yon bosayotganimni aytyapti. Unga o'zgacha munosabatda bo'lyapsan dedi. Xo'sh, gaplari to'g'rimi? O'zgacha bo'lganingiz uchun o'zgacha munosabatda bo'layapman. Endi meni hech kim izlamaydi. Lenge. Bu nima? Dada? Jefferson. Lenge, menga quloq soling. Hozir biroz band dedim. Lenge, meni bir kim machoq o'ynash niyatim yo'q. Justinni qotilni izlashni bas qiling. Sizga biror korxol bo'lishi mumkin. Nimaga qodirligingizni bilaman. Ma'lumotlaringizni o'qidim. Demak, ahmoqona bazangizdan meni izlabsizda. Siz ham menga quloq soling, detektiv. Men qilishim kerak bo'lgan ishni qilyapman. Lenge, sizni jasadingizni topishni istamayman. Bu ishni bizga qo'yib bering. Qanday qilib? Faisalni hibsga olasizmi? Shunaqa deb o'ylagandim. Menimcha to'g'ri. Deb umid qilgandim. Qisqich baqani yoqtirasanmi? Doim ularni maqtaganchalik mazali emas deb o'ylardim, narxi ham qimmat. Bilasanmi, ko'pchilik qisqich baqalar ham suvaraklar oilasidan ekanligini bilishmaydi. Ikkalasi ham bo'g'im oyoqlilar oilasidan, tanasi ham bo'g'imdan iborat. Ikkisini ham ko'zlari bir xil joylashgan, oyoqlari ham bir xil. Hatto go'sht ham o'xshash. Qisqich baqalarni tirikligicha qaynatish kerak. So'raklarni esa o'lganida. Voy bo. Jirkanch va zerikarli. Safsatabozlik. Buni menga nima aloqasi bor? Gapir. Sen g'ayrioddiy jonzot ekansan. Qanday turgan mansubligingni bilmayman-da. Men ham bilmayman. Ruhshunosim bilan aynan shuni ustida ishlayapmiz. Ehtimol meni o'ldirish uchun kelgandirsan. Qandaydir sopchini debmi? O, sevgan yigitingmi-da?
Bunday deb ayta olmayman, lekin u menga qadrli edi. Juda ham. Ko'p odamlarni o'ldirganman. Ularning orasida hisobchilar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Senikini o'ldirganimdan afsusdaman. Uzringizni qabul qilmayman, jirkanch. Muncha qo'polsan. Ha, noyob turga mansubliging aniq. Seni yaxshilab ko'rib olish imkoni bo'lganidan juda xursand bo'ldim. Mayli, lekin bu safar bekor boshimga urding. Jinursin. Jinursin. Dahshat. Xuddi shunday, dahshat. Bundan keyin shirinlik bilan sharbat berishmaydi deb o'ylagandim. Senga berishmaydi. Shoshma, shoshma. Justin. Tepkini sen bosdingmi? Yo'q, men emas. Afsus. Bu bir necha daqiqada tugaydi, shuning uchun qulayroq o'tirib olib rohatlanaver. Meni nima qilyapsan? Qonsiz qolish nimaligini bilasanmi? Organizmdan qonning chiqib ketishi. Necha savolim bor. Faizilni oldiga qanday boraman? Hey, qayerga ketyapsan? Yaramas chol. Justin. Ofarin, gap yo'q, ajoyib. Bilasanmi, Lindi, seni qudratingga ishonolmagan edim, shuning uchun kechir. Pfizerni o'zim gumdon qildim.
Senga nima bo'ldi? Kiyimlaring kir bo'lib ketibdi-ku. Lekin sen axir seni ko'rdim-ku. Qanday qilib? Tobutdagi yigitmi? ko'chadagi daydalardan biri. Xudoyim. Koronerga yaxshi haq berdim. Nega axir? Faizelni yo'q qilish uchun. Lekin qonunlar ishlamasa nima qilay? Hatto hokimiyat ham Faizelga tegishga qo'rqadi. To'g'ri. Mendan chalg'itadigan boshqa birov kerak edi. Men bilan bog'liq bo'lmagan birortasi. Shuning uchun shunga meni tanladingmi? Nima uchun? Doktor Manchin tavsiya qildi. Uning ahmoqona tadqiqotlariga kim pul beradi bo'ylaysan? Lekin bilasanmi? Senda yana bir narsa borligini sezgandim. Ha, mening jajji kamikadzeyim. Jindur, sen nimalar deyapsan? Ha, ikkinchi jahon urushida ular kuchuklarga bomba bog'lab, dushman tanklarga qarab yugurishni o'rgatishgan. Itvachchalar esa odamlar u bilan o'ynashyapti deb o'ylashgan. Keyin ular portlab itli gamburgerga aylanishgan. Men ham Faizelni yo'ldan olib tashlashing uchun seni o'sha it bolasidek bir nimaga o'rgatishim kerakligini tushunib yetdim. Agar buni eplay olmasang yoki xaloq bo'lsang, ko'p ham achinmasdim. Shuning uchun ham bu ishga mos kelarding. Darvoqa, mashinam qani? Kim sen o'zi, jinurg'ur? Ma, men kimmanmi? Men ko'pgina odamlarning qotilligida cholni aybdor qiluvchi odamman. U faol edi, keyin esa passiv bo'lib qoldi. Uni ham o'ldirishni istardi, lekin hech kim bunga erisha olmasdi. Bu shafqatsiz bir bo'lak axlat bir kun kelib to'xtarmadi. Senga tegib bo'lmaydi deganlar adashishgan ekan, ha? Ha, otaxon. Sen meni ahmoq qildingmi? Seni o'zim o'ldiraman. Harakat qilib ko'r. Yoki buni o'rniga ko'ngil xushlik qilamizmi? Jinursan. Nima, axir vaqtimizni chog' o'tkazgandik-ku, shunday emasmi? Hammasini meni deb qilding-ku. Meni juda yaxshi ko'rsang kerak-a? Bu yana nimasi? Kuchli bo'lib ketdimmi? Voy, kechirasan, yaxshi bo'lmadi. Bilasanmi, haqiqatdan ham bundan chiroyli hikoya qoladi. Lindi. Ojiz qolgan jajji malika. Sevgilisini o'limi uchun qasos oladi. Keyin esa o'z joniga qasd qiladi. Jinursan. Bilasanmi, eng qizig'i, seni aldash qiyin bo'ladi deb o'ylagandim. Sen bosh og'rig'ini o'zi eding. Nima qilaman deb ko'p o'yladim. Yo'q, hammasi oson bo'ldi. Senga shunchaki sevgi kerak bo'lgan ekan. Bilasanmi? Rostdan ham bosh og'riqman. Omading kelmadi, ahmoq. Xayrlashuv sovg'asi. Kechir. Yaramas sotqin. Shoshma, shoshma. Ularning maqsaddan xabarim yo'q edi. Jastin bilan Faizel o'lgan bo'lsa kerak. Ha, navbat kimga kelganini bilasanmi? Yo'q, shoshma, shoshma. Esingda mi seni qo'yib yuborgandik? Sinovdagi muolaja shunchalik qiziqarli bo'lishini ham kim o'ylabdi deysan? Ha, lekin u qanchalik kuchli ekanini ko'rsatib berdi. Sen meni qo'zichoqqa o'xshab qassobga tayyorladingmi? Men bu haqda bilmasdim. Lekin o'zingga bir qaralingdi.
Juda boshqachasan. Men majruhman. Meni otmoqchimisan? Nima? Yo, bilmayman. Uni nima qilasan? Kechir. Sen majruh emasan, sen qoyilmaqomsan. Endi biz haqiqatan ham ishga kirishsak bo'ladi. Nimalar qilishimiz mumkinligi haqida o'ylab ko'r. Meni sotding-ku axir. Men senga hammadan ko'ra ko'proq yordam berdim. Daft bo'l, bir chiray bermasdan. Chilama. Topponchani tashla. Shoshma. Qurolni tashla. Hali gapim tugamadi. Chinursin seni. Kechir, uni o'ldirmoqchisan deb o'yladim. Yo'q, lapashay, seni ishini bajaryapman. Meni lapashang dema. Ivan Marchel Martin, tibbiy ruxsatnomasiz ishlaganingiz uchun hibsga olinasiz. Qonun to'xtatayapman. Oyog'imdagi teshikdan qo'lingni ol. Kim bor? Yordam beringlar. Qo'riqchilarchi? O'zimni himoya qildim. Kabelga nima deysiz? U ham himoya. Himoya deng? Tug'ruq bo'limidagichi? Tushunmovchilik bo'lgan. Qonun asosida yashash kerakmi-di? Bir qoida boshqasini inkor qiladi. Demak, meni qamashmas ekanda. Seni qamashadi. Axir menga tashlanding-ku. Meni yillik maoshim ham yetmaydigan mashinada jiniga o'xshab shahar aylanding. Seni albatta qamashadi, azizim. Buni tasavvur qilyapman. Sotda uchrashguncha. Buni intizorlik bilan kutaman. Men har kuni unga chidayman. Tez yordam mashinasidan topishibdi. Xo'sh, endi nima qilasan? Bilmasam. Hammasini boshidan boshlasam kerak. Endi bilmagan odamim bilan hech qachon uchrashmayman. Menimcha bu yaxshi fikr. Dunyoda ahmoqlar ko'p. Lekin yaxshi yigitlar ham bor. Juda ham ko'p. Ha. Ishla. Rahmat. Bu yerda seni suratingni topa olmasam kerak. Meni suratlarimni? Yo'q. Meni shunaqa ahmoq deb o'ylaysanmi? Qizlarning oyog'iga otadigan ahmoq deb o'ylayman. Buning uchun kechirim so'radim. Istasang badalini to'lashim ham mumkin. Bir kun birga ovqatlanaylik. Bu haqida o'ylab ko'raman. Men yaxshi ovqat pishiraman. Ikki qissa paltos berishim mumkin. Mayli, keta qol endi. Kechirasiz, mayda topilmaydimi? Yo'q. Mana buni ola qoling. Rahmat. Keldim. Sizga yordamim kerakmi? Bu yerlarni ko'zdan kechirayotgandim, tashqaridan ko'rinishi juda yomon. Kimsiz? Bu yerda bomba portlaganga o'xshaydi. Ha, uskunalarim eski edi. Lekin nega qaytib kelding? Bu men uyim.
Ba'zilar hayoti barbod bo'lganidan keyin uzoqroqqa qochishadi. Sen esa uyga qaytib hammasini boshidan boshlamoqchi bo'lganing, bu yaxshi. Kechirasiz, biz tanishmizmi? Meni kuzatib yuribsizmi? Ha. Sizga nima kerak? Matshin ta'riflaganidek ajoyib ekansan. Bizni g'amxo'rligimiz bilan shu kungacha yetib kelding. Ruhshunoslar va maxfiy xizmat xodimlari bo'g'zimga kelgan yoki yana boshqa yerdanmisiz? Seni juda yaxshi tushunaman. Ko'p yillardan beri o'zingni bosishga urinding. Justinga achindim. U qilgan ishlari chegaradan chiqib ketdi. Lekin endi Lindi, g'azabingga erk bersang qanchalik kuchli ekaningni ko'ryapsanmi? Shu siz ham yaxshi yashayapman, rahmat. Rostdanmi? Xo'sh, qanaqasan? Oddiy odam emassan. Maqsadsiz yashab baxtli bo'la olaman deb o'ylaysanmi? Biz senga g'azabingni jilovlashing va to'g'ri yo'lga yo'nalishing uchun yordam beramiz. Odam aniqlab bo'lmaydigan eng qudratli quroldir. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Kamola Boshbekova. Dublyaj artistlaridan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Hamza Hasanov hamda Gulruh Pirnazarovalar ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov. Montaj ustasi Sherzod Abduhakimov. Muharrirlar Timur Qosimov va Xosiyat Rajabova. Film tugadi.